سیخم شاش ما خزم اگر باشون جنون ساتک پلوم یعنی که بولده ها اونا خزم اونا آخر سین که تقلدیم نمه ساتو بارسه میکنه الگره یچم پلوم بولمگن اونین اخوالی انچه آغر کرنده منگه مکه ده نجات تاپسن دیشکنیده بس سیزگه یاردن بیرمز سیخم داده قاقه که دیب سیزلر بس بکشن تشلب که تال میمز اول اون یاردن بیرالیک اون ده باشونه نمو قلمز قرآن ده یاردن سیورلیک حق ده نمه دیلگن ایسین ده ما اگر ارگک یا که ایال الله که چرایلی قرض برسه الله اون اجرنه بر نیچه برابر کپیترب برده اگر شو نرسلرگه عمل قلمه یشسک ایلگره بو شهرده حکمرانلیک قلیان آداملردن فرقمز قالمده بلسم سیخم اوشه دورده مکه بطلی باشقه شهرده که هبنه اطرافده یزلب بود سنملر بارده من که بکمبغل آداملر اوچون یشش جود آغرده رحمت جناب qani pulni cho'zchi men qachon qarz bersam pulimni qaytarishlarini istayman pulimni qaytaring oilam och bu haqda ilgariroq o'ylashing kerak edi ushla uni Makkaga xush kelibsizlar. Uzoq-uzoqlardan tashrif buyurdingiz. Sahovat bilan qurbonlik qilishni unutmang. Shunda xudolar sizni yorlaqaydi. Nima? Ey buyuk va muqaddas Ishizar, senga o'zimda borimni keltirdim. Sumayya, senga bu yerga kelib sig'inishing uchun emas, balki butlarni artib tozalashing uchun pul to'ladim. Hozir haj mavsumi, sanamlar yaltirab turishi lozim. Ey Makka, sen yaxshilik timsolisan. Sen bahorda yangi ochilgan chechakdek go'zalsan. Men pulini to'ladim. Endi javob ber. Sabrli bo'l Suhayl. Ilohiy kamon o'qi bilan fol ochishda shoshilib bo'lmaydi. Ajoyib. Qilich yasovchini oldiga borib, o'zing istagandek makringni ishla. Kamon o'qini bildirishicha sen qo'lga tushmaysan, bo'lmasamchi. O'g'rini tuting. Umayya, qul tanlashdi seni ko'zlaring juda o'tkir. Yolvoraman, meni qo'yib yuboring. Uni o'zim sotib olaman. Bilol. Unutma, ular seni tarangni kaltaklashlari mumkin, ammo ruhing hamisha ozod. U faqat seniki. Hoy. Qoch yo'ldan. Bularni yana tashla. Yodingda tut. Agar yutqussang, meni qulimga aylanasan. Yo'q. Ha. Thank you. Yo'qol bu yerdan. Mana bu odamlarga qaranglar. Bu yilgi haj mavsumi anchadan beri eng muvaffaqiyatlisi bo'ldi. But sanamlarni Makkada ekani naqadar yaxshi. Ko'pchilik hojilar, fahmsiz kishilar. Har qanday mahsulot uchun ikki barobar haq to'lashmoqda. Yo'q, yo'q, aslida mollarimizning narxini oshirmay ahmoqlik qildik. Bizdagi rahim shafqat tuyg'usi-chi? Bu hojilar muqaddas shahrimizga ibodat uchun kelishgan. Ularni suv va boshpana berayotganligimizdan faxrlanmoqimiz lozim. Vaholanki, hozir ularni cho'ntaklarga ko'z olaytiryapmiz. Bunaqa safsatani eshitishga toqatim yo'q. Tinchlan Abu Jahl. Abu Tolib bizning sardorimiz.
Ha, buni ustiga u meni akam, ammo bu men bu yerda o'tirib nohaq ayblovlarni jim tinglashim kerak degani emas. Agar biz bo'lmaganimizda bu hojilar suvsizlik va issiqdan allaqachon olib ketishgan bo'lardi. Biz 10 barobar ko'p maqtovga loyiqmiz. O'zicha uni qabilasi Ka'bani nazoratiga javobgar bo'lgani uchun bizga aql o'rgatib beradi deb o'yladi shekil. Biz boshqaruv tarzimizni o'zgartirmoqimiz lozim. Ehtiyot bo'la Abu Tolib. O'zgarish xavfli bo'lishi mumkin. Keksa Abu Tolib yaqin orada uni jiyani Muhammad dunyoni tamomila o'zgartirish bahonasida turganidan bexabar edi. Shu paytda 40 yoshga kirgan payg'ambarimiz shahar tashqarisidagi g'orga yolg'iz qolib ibodat va tafakkur qilish niyatida chiqib ketgan edilar. U zot Makkadagi nohaqliklardan, quldorlik, ayollarga izzatsizlik, ochko'zlik, qimorbozlik, qiz bolalarini tiriklay ko'mib yuborish, Hazrat Ibrohim, Musa, Iso ibodat qilgan yolg'iz Alloh o'rniga tosh va yog'ochlardan yasalgan sanamlarga sonishlardan juda g'amga tushgan edilar. U zot odatdagidek ibodat bilan mashg'ul bo'lib turganlarida birdaniga atrof yorishib ketdi. Ular yuqoriga qaraganlarida Jabroilni ko'rdilar. U zot jim bo'lib qoldilar. O'qi, dedi farishta. Men o'qiy olmayman, dedilar Rasululloh. Jabroil 3 marta buyurdilar. Ammo har safar bir xil javob oldilar. Shunda Jabroil o'rgatdilar. O'qing, butun borliqni yaratgan zot bo'lmish Robbingiz ismi bilan. U insonni lahdaqondan yaratdi. Robbingiz esa karamli zotdir. U qalamni ushlashni o'rgatdi, odamga bilmaganlarini o'rgatdi. Keyin esa Jabroil g'oyib bo'ldilar. So'ng Rasululloh qo'rquvdan azoy badanlari titrab qordan chiqib uylarga yugurdilar. U zot ko'rganlarga ishonmay ketayotganlarida yo'lda Jabroil yana paydo bo'ldilar va Muhammad, siz Allohni elchisisiz, men esa Jabroilman, dedilar. Rasululloh yuzlarini boshqa tomonga burishga harakat qildilar, lekin qaysi tomonga qaramasinlar, Jabroil o'sha tomonda paydo bo'laverdilar va so'zlarini qaytardilar. Muhammad, siz Allohni elchisisiz, men esa Jabroilman. U yana g'oyib bo'lgach, payg'ambarimiz uyga yugurib ketdilar. Uyga yetib kelganlarida a'zoi badanlari titrab qaqshab turar edi. Hadichadan ularni o'rab qo'yishlarini so'radilar. Hadichaga bor gapni aytib berganlarida, ular menga biror narsa bo'lib qolmasaydi deb qo'rqdim, dedilar. Ammo Hadicha, Alloh taolo hech qachon u zotdek hamisha rost gapirguvchi, nochor va kambag'allarga yordam beruvchi kishini sharmanda qilmasligini aytib tinchlantirdilar. Birozdan so'ng Hadicha onamiz diniy had savodli amakilarni huzuriga borib bo'lgan voqeani aytib berdilar. Sening ering Xudoning payg'ambari. Odamlar u kishini yolg'on gapirish va boshqa yovuz ishlarda ayblashadi va oralaridan haydab chiqarishadi. Amakilarni ogohlantirishlarga qaramay, Hadicha payg'ambarimizni hamma so'zlarga ishondilar va islomni qabul qilgan eng birinchi inson bo'ldilar. Keyinroq esa boshqalar ham uzotga ergashi boshladi. Menga Muhammadni maxfiy yig'inlar haqida mishmishlar yetib kelyapti. Qo'ysang-chi Abu Jahl. U odamlarga nimalarnidir o'rgatyapti. Nimaligini bilmadi bu, ammo Zaydning o'g'li, hatto uni jiyani Ali ham unga ergashibdi. Shunga nima bo'pti? Qolganlari qashshoqlar va qullar. U jazolanishi kerak. Nega? Chunki u mumkin bo'lmagan narsalarni o'rgatyapti. Agar uni sheriklari kuch-qudratli kishilar bo'lganlarida edi, agar uni o'rgatayotganlar xatarli bo'lganda edi, uning ustiga o'zim Ummondagi bostirib borar edim. Axir u Muhammad-ku Abu Jahl. Al-Amin, rostgo'y inson. 3 yil davomida Rasululloh yashirincha da'vat qilib keldilar. Qizim, men o'sha vaqtda ilk marotaba uzotni da'vatlar haqida eshitib qoldim. O'g'lim, biz to'g'ri ish qilyapmizmi-kan? Oyijon, siz ularni tinglashingiz lozim. Hammasi joyida bo'ladi, Jalila. Tezroq kiringlar. Bugun odamlar har doimgidan ham ko'proq. Rahmat, Jafar.
Xartun qayaqqa ketyapsan? Allohning rasulining da'vatlarini tinglagani. Islomiy hayot tarzini shaxsan Allohning rasuli sallallohu alayhi va sallamning tillaridan eshitish juda ajoyib edi. Ularga tushirilgan vahiylar va Qur'on o'sha paytgacha biz eshitgan eng ajoyib so'zlar edi. Bizga Makkadagi barcha olihalar ojiz ekanini tushuntirdilar va dedilar: "Yakka yagona Alloh birdir. İbrahim, Musa ve İsa'nı parvardigori. Bütün borlig'ingiz bilan unga ishonishingiz kerak. Alloh nazdida boy yoki qul degan narsa yo'q. Hamma teng huquqlidir. Kambag'allar xor qilinmasligi, pastga urilmasligi lozim. Ularga yordam berish kerak. Qur'on shunday deydi. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Allah nazdida eng ulug'ingiz undan eng qo'rqqaningizdir. Ayollar mol-mulk emas, ular ham Allohning bandasidir. Ularga hurmat ko'rsating. Dunyo sizga Allohning lutfidir. Undan oqilona foydalaning va bilingki, u sizga omonatdir. Va unutmangki, hammangiz barcha ishlaringiz sababli hisob-kitob qilinasiz. O'sha kecha u yerdagilarni ko'pchiligi musulmon bo'ldi. Ularga bog'liqligimizni kalima-i shahodat bilan ifodaladik. Allohdan boshqa iloh yo'q va Muhammad uni elchisidir. Yakka yagona iloh Allohdir va Muhammad uni payg'ambardir. Va Muhammad uni payg'ambardir. Bunga ishora olasanmi? Alloh nazdida barcha insonlar teng yaratilganlar. Men ham albatta ularning huzuriga borishim kerak. Muhammadning so'zlarini xavfli hisoblashingni bilgan edim. O'ta xavfli. Uni darhol to'xtatish kerak. Muhammadni to'xtata olmaysiz. Nima deding? Bilol orqaga qayt. Kaltak yeyishni xohlaysanmi? Vujudimni kaltaklashlari mumkin, ammo ruhimni emas. Unda ruhingni o'sha yerda qoldirib, vujudingni darhol bu yerga olib kel. Sen Muhammad haqida nimalarni bilasan? Payg'ambar ekanliklarini bilaman. Payg'ambar, ko'rdingmi Umayya, yuqumli kasaldek tarqalmoqda. Bu gaping uchun ilohlar seni jazolaydi bilol. Muhammad, sizlar ibodat qilayotgan sanamlaringiz ojiz deydi. Ojiz? Ojizmish. Bir qul ilohlarimizni ojizligini aytishga jur'at qildimi? Qani endi menga barchangiz javob beringizchi, Muhammadning so'zlari chindan ham zararsizmi? Jiyanimiz bizlarga qarshi darslar beryapti, Abu Talib. Biroq biz ham barcha ishga qodir yolg'iz Allohga ishonamiz. To'g'ri, ammo boshqa ilohlarni qadrsiz ekanligini tilga olmayapmiz-ku. Buni qanday zarari bo'lishi mumkin? Muhammadga ergashayotganlar faqat kambag'allar va kuchsizlar. Hammasi emas, ularga qo'shilganlarni orasida Abu Bakr ham bor. Muhammadning kuchli do'sti, shuning uchun ham bizni ta'qib qildi. U yolg'iz bir kishi. Yo'q. U o'chirilishi kerak bo'lgan olovni bir uchqunidir. To'g'ri, agar Muhammadning ta'limoti qabul qilinib, ilohlarimiz yo'q qilinsa, bundan so'ng haj degan narsa bo'lmaydi. Bu esa o'z navbatida bizni o'limimiz degani. Allohning elchisi xavf haqidagi ogohlantirishlarini hammaga yetkazishlarini aytdilar. Nega? Makkaga hujum qilishdimi? Bilmayman. Qani tezroq bo'la qolinglar. Sumayya, Ka'baga ketyapmiz, shoshilinglar. Yasir, tezroq bo'la qol. Nima bo'lyapti o'zi? Men ham bilmayman. There he is. Up you go. Ana u tepalikda Allohning elchisini ko'ryapsanmi, Xudo? Bu ana. Keyin esa payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Ey Makka ahli, agar sizga shu tepalik ortida bir qo'shin bor, ular bizga hujum qilmoqchi desam, menga ishonasizlarmi? Seni barcha aytganlaringga ishonamiz, ey Muhammad. Sen doim to'g'ri so'zlagansan." Keyin esa shunday dedilar: "Ey Makka ahli, nasihatimga quloq tuting.
Bud sanamlardan voz keching va yakka yagona Allohga iymon keltiring. O'zingizni dozoq olovidan xalos qiling, chunki men sizni Allohning g'azabidan muhofaza qila olmayman. Men faqat dushmanni kelganini ko'rib, xalqni ogohlantirish uchun xavfni xabarini bergani kelgan bir kishi kabidirman. Jiyanimiz bizni ahmoq deb o'ylayapti shekilli. To'xtat uni ey Abu Talib. Lanat bo'lsin, bizni shuning uchun chaqirdingmi? Sen bunga ishonasanmi? Ha, ishonaman. Har bir so'ziga ishonaman. Ular tepalikdan ketyaptilar. Qani ularga borib ergashaylik. Makkaga xiyonat qilishga qanday haddingiz sig'di? Sizlarga olixalarimiz kamlik qildimi? Sizni muhofaza qilamiz Allohning elchisi. Bu qanday jasorat? Qanday qilib hadding sig'di? Ilohlarni haqorat qilishga qanday jur'at qilding? Qo'llaringizni mahkam ushlang. Rasulullohga zarar yetkazishmasin. Bir-birlaringizdan ajralmang. Oraga kirishga kishilarga yo'l qo'ymang. Bunday qila olmaysan, Bilol. Allohning rasuli endi da'vatlarini yashirincha qila olmas ekan, unga men ham yashirincha ergashishimga ne hojat? Bu nimasi? To'xta, hech narsa demay tur. Demak, meni qo'lim musulmon bo'libdi, shundaymi? Vujudimga ega bo'lishing mumkin, ammo ruhimga aslo ega bo'la olmaysan. Nima? Ruhing ozod deb o'ylaysanmi? Aslida, meni ruhim ham bir qul. Biroq seni quling emas. Allohning quli. Mana shu yerda adashyapsan Bilol. Ruhing ham menga tegishli. Barcha narsang meniki, hatto o'y-xayollaring ham, tushundingmi? Endi Muhammadni, o'sha so'zlarni inkor qil va o'zing ham menga tegishli ekanligingni ayt. Bo'la qol Bilol, ayta qolsang-chi? Alloh yagonadir. Va Muhammad uni elchisi. Ko'ramiz, qamchimni zarbidan keyin nima der ekansan. Qani yur tezroq. U bunga loyiq, o'zi aybdor. Muhammadning so'zlarini inkor qil. Bechora Bilol. Alloh birdir. Alloh yagonadir. Agar ruhing meni qulim ekanini aytsang, toshni olaman. Qani ayt. Aytsang-chi. Alloh yagonadir. Ayt deyapman senga. Umayya, men bu yerga Abu Bakr nomidan keldim. U kishi sendan bu qulni sotib olmoqchi. Menga narxini ayt. Juda yaxshi. 10 ta oltin bo'ladi. Bir qul uchun 10 oltin? Bu savdoda yutdim deb o'ylayapsan shekil. Qaytib Abu Bakrga ayt. Bu qadrsiz qulni 3 oltinga zo'rg'a sotgan bo'lardim. Vaholanki Abu Bakr bu qul uchun 100 ta oltin berishga ham rozi edi. Shuncha jabrga qaramasdan Muhammad hali ham davom etmoqda va hammani o'z diniga og'dirishga harakat qilmoqda. Qanday qilib axir? Savolingni javobi Qur'onning ichida yashiringan. Nima? O'sha oyatlardami? Bu so'zlar safsatadan boshqa narsa emas. Hurmatsizlik qilmoqchi emasman ey Abu Jahl, ammo Muhammadga tushirilgan vahiylar hech ham safsataga o'xshamaydi. Aytayotgan so'zlari juda ta'sirchan, sodda so'zlar. Ular dunyoviy so'zlarga aslo o'xshamaydi. Bu sehrmi? Menga qolsa shunday degan bo'lar edim. Sehrli gaplarini bizga qarshi ishlatishini darhol to'xtatishimiz lozim. Abu Talib, hammamiz seni juda hurmat qilamiz. Sendan jiyaningni da'vatlarini to'xtatishni bir necha marta iltimos qildik, biroq sen hech narsa qilmading. U Makkaning tinchligini buzmoqda. Eslang do'stlarim, bir necha yillar ilgari Makkada tinchlikni u ta'minlagan edi. O'sha vaqtda uni maqtagan eding Abu Jahl. Kaba ta'mirlangan kunni yaxshi eslaysan. Qora toshni qo'yish uchun bir-birimiz bilan janjallashib o'tirganimizda va Muhammad kelib, gap bu haqda ketayotgani yo'q. Uni bu yo'ldan qaytar.
halde onu başkalar toktadı. Taşkarga çık. Kureyş'te kan tokulüşünü istiyorsan şekil. Çık diye yapman senge. Abu Talib, vaziyatını korup durursan, osoyishtalikni saqlab qolish kundan kunga og'irlashib bormoqda. İltimos, jiyaning bilan suhbatlashib ko'r. Makka osoyishtaligi uchun u bilan gaplashib ko'raman. Muhammad, eshikni yopib ichkariga kir. Please sit. Otur jiyanim Muhammad. Quraysh ulug'lari sendan da'vat qilishingni bas qilishni talab qilmoqda. Yo'qsa seni boshqa himoya qila olmayman deb qo'rqaman. Men ham keksayib qoldim. O'z qo'shinlarim, qavmdoshlarimga qarshi kurasha olmayman. Hammamiz bir-birimizni tug'ilgandan beri bilamiz. Muhammad, sening diningda sen va men jonimiz fido qilishga arziydigan biror narsa bormi? Bu shaharda qon to'kilishi shartmi? Makka tinchligi haqqi, iltimos, da'vatingni to'xtat. Bu gaplar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni juda qayg'uga soldi. Ammo u zot shunday javob berdilar: "Agar bir qo'limga quyoshni va boshqa qo'limga oyni qo'ysalar ham, bu yo'ldan aslo to'xtamasman. Ya Alloh, bu ishni yuzaga chiqaradi, yoki men mana shu yo'lda xalos bo'laman." Muhammad, nimani to'g'ri desang, so'zla va bajar. Toki hayot ekanman, men sendan hech qachon voz kechmayman. Not as long as I live. Biz Muhammadni qabiladoshlarimiz. Shunday ekan, nima bo'lgan taqdirda ham uni qo'llab-quvvatlab himoya qilishimiz lozim. Nima uchun biz bitta odam uchun butun Makkani dushmaniga aylanishimiz kerak? Chunki u bizning jiyanimiz va u hech qanday yomon ish qilayotgani yo'q. Ana Hamza ham tilga kirdi. Yaxshi hamki, siz kuchli qilishbozsiz aka. Endi Muhammad shu qobiliyatingizni ishga solishga majburlaydi. U qanaqadir farishtani ko'rdim degani uchun men o'lib ketaveradigan ahmoq emasman. Muhammad va uning sahobalariga berilayotgan shuncha zulmga qaramay, u hali ham da'vatni davom etmoqda. U hamma yoqni ostun-ustun qilmasdan uni to'xtatib qol. U kelyapti. Namoz o'qiyapti. Ey noshud, olixalarimiz oyoq osti qilishiga yo'l qo'ymayman. Mana senga. Menga ortingni burib ketishga qanday hadding sig'di? Qaytib keldingizmi? Nima gap? Abu Jahl jiyaningizni haqorat qildi. Butun shahar ko'z o'ngida bema'ni so'zlar bilan beizzat qildi. Jiyanim nima qildi? Hech narsa. Indamay ortlariga qaytib ketdi. Bugun tongda u bu yerda namoz o'qimoqchi bo'lib turdi. Men uni haydab soldim. Agar olishging kelayotgan bo'lsa, men bilan olish noma. Men ham uni dinida ekanman, jiyanim Muhammadni haqoratlashga qanday hadding sig'di? Siz ham Muhammadga ergashganingizdan bexabar edim. Endi ergashyapman. Qanday niyatingiz bo'lgan bo'lsa, amalga oshiring. Jiyanim, sen bizga haqni o'rgatayotganingni bilaman. Buni har bir so'zingdan his qilib turaman. Shuning uchun ishonch bilan aytamanki, Allohdan o'zga iloh yo'q, va sen uning rasulisan. Ularni qo'lga oling. Bu yoqdan yur. Uni qayoqqa olib ketyapsizlar?
Toxtanglar, qo'yib yuboringlar. Erim qani? Seni ishim bo'lmasin. Muhammaddan voz kechib, olihalarimizni tan ol, yo'qsa o'lib ketasan. Gapir. Onajon, ular so'rayotgan narsani ayting. O'g'lingga quloq sol, Sumayya. Rostini ayt, o'g'lim. Faqat kaytin ki qalış için Allah ve onun Resulü'den vazgeçer mi diye. Ben? Ben ham vazgeçmeyim. Allah yeganem. Ve Muhammed onun peygamberidir. Hali menge karşı çıkı yapsam mı? Onda bu senin son bir sözlerin bola kalsın. İslam'ın ilk şehitleri. Bechora Sumayya. Poor Yasir. Alhamdulillah, Amar tirik. U qalay? Payg'ambarimiz uni dardini yengillashtirish uchun suhbatlashmoqdalar. Ammo u zot bizdan xavotirdalar. Imkoni borlar Habashistonga borishimiz lozimligini aytmoqdalar. Habashistonga? U yerda podshohi nasroniy va odil bo'lib, u bizga mamlakatda yashashimizga ruxsat berishi mumkin. Rasululloh u yerga odamlarni olib borishni menga topshirdilar. Menga kuchli yigitlarning yordami kerak bo'ladi. Bora qol o'g'lim. Bizdan xavotir olma. Ular biz shaharda g'oyib bo'lganimizni sezib qolmaslardan tezroq yo'lda davom etishimiz kerak. Ular Habashistonga yetib borganlardan shubham yo'q. Xolid gal o'zi bilan bir necha yigitlarni olib, darhol ularni ortidan yetib olsin. Ularni qaytarib olib kelib, qattiq jazolansin, toki Makkada jinoyatchilarga joy yo'q ekanligini hamma bilib olsin. Mana bu mendagi eng qimmatbaho zanjir. U senik. Endi meni olijanobligim uchun yo'llab qo'y. Juda ajoyib. Excellent work. Adashmasam, sen Habashiston podshohini taniysan? Albatta. Juda ham yaxshi taniyman. Yaxshi. Mana bu oltinlar unga. Agar hamma musulmonlarni bizga qaytarilishiga ko'ndira olsang, o'zingni ulushingni ham olasan. Bu ishni mendan boshqa hech kim eplay olmaydi. Sizni yana bir bor ko'rib turganimdan bag'oyat xursandman. Mana bu sovg'alar siz uchun. Sen juda sahiysan. Siz bundan ham ortig'iga loyiqsiz. Bilishimcha sen shahringdan bu yerga panoh istab kelgan bir necha kishi masalasida bu yerga kelgansan. Isyonchilar hazrat oliylari, ular shahrimizda g'aloyon uyushtirdilar. Endi esa bu yerda ham shunday ishlarni qilishadi. Sizga yaxshilik qilishimizga ruxsat bering. Ularni bizga topshiring. Nazarimcha ular tinchlik sevar insonlarga o'xshaydi. Ular shahrimizda yangi dinga asos solishdi. Bu bilan boshqa dinlarimizni yo'qqa chiqarishmoqchi. Bunga nima deysizlar? Qirol hazratlari, qirolga ta'zim et. Biz yakka Allohdan boshqa hech kimga bo'yin egib ta'zim qilmaymiz. Ko'rdingizmi bularni? Shahanshoh. Hechqisi yo'q. Meni ularni menga emas, balki Allohga nisbatan munosabatlari ko'proq qiziqtiradi. Davom et. Buyuk qirol, biz yaqingacha jahiliyatda yashab kelayotgan edik. Allah bizga payg'ambarimizni yubordi. U bizni yolg'iz Allohga ibodat qilishga va hamisha rost so'zlashga chorladi.
U zot bizga ota-onamizni sevib izozlashni, qo'shnilarimizga va nochorlarga yordam berishni o'qitdi. U zot bizga yerdagi hayotimiz juda ham qisqa ekanini va bizdagi barcha narsa Allohning ne'mati ekanligini o'rgatdilar. Yerni, o'zimizni tanamizni asrashimiz kerak. Bir kun kelib biz Alloh huzurida barcha amallarimiz uchun javob beramiz. Ular e'tirof etayotgan narsalar amr Isoni Injilida ham zikr etilgandi. Yo'q, qirol hazratlari, ular sizni diningizni hurmat qilishmaydi. Ularni aytishlaricha Iso Xudoning o'g'li emas, balki oddiy odam xolos. İsa haqida Muhammad keltirganlarga ko'ra biz u zotni Bokira Maryam farjiga Alloh yuborgan ruh va Allohning bandasi deb e'tiqod qilamiz. Sizni diningiz bilan bizni dinimiz mana bu ikki nurdek o'xshash ekan. Alohida-yu, ammo bir quyoshda nuri. Men ularni senga hatto bir tog' oltinga ham almashmayman. Siz bu yerda o'zingiz istagancha yashayverishingiz mumkin. Sen esa Amr, oltinlaringni olgin va Makkaga qayt. Abu Jahl ikki hoji o'zida borni garovga qo'yib, qimorda meni yutmoqchi bo'lishdi. Men hozirgina yutgan kishilar kovingiz emasmidingiz? Abu Jahlni jiyani Umar ibn Xattom ham islomni qabul qilibdi. Umar? Buyuk Umar? Ha, Umar. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. U Qur'onni tinglagan ko'rinadi. Uning aytishicha, undagi so'zlar kuchi qalbini nurafshon etgan emish. Nima qilish lozimligini men bilaman. Ey muqaddas olihalar, tinglang. Biz musulmonlarni to'xtatishga ortiq qodir emasmiz, balki sizlar bunga qodirdirsizlar. O'chir ovozingni, sarxush ahmoq. Ularga vabo yuboringlar. Bas qil. Darvoqa sen muammoga yechim topding. Rostdanmi? Ular bilan xuddi quvg'in qilinganlardek munosabatda bo'lamiz. Ularni haydab solamiz. Juda yaxshi, keyin ular yolg'on yashiqlarni butun Arabistonga tarqatishadi. Ularni hech qayerga qo'yib yubormaymiz. Ular shu yerda qolishadi. Biz esa ularni ochlikda azoblashlarini tomosha qilamiz. Ochlikda qanday qilib? Biz shunday buyruq chiqaramiz va uni Ka'baga ilib qo'yamiz. Unga ko'ra hech kim Muhammadga ergashganlar va ularni himoya qilayotganlarga hech narsa sotmasin va xarid ham qilmasin. Ulardan qiz ham olinmasin, qiz ham berilmasin. Ularga hech kim yordam bermasin. Toki Muhammad tutgan yo'lni na qadar xato ekanini bilib olmaguncha ularni Makkadan quvg'in qilinsin. Rahmat Muhammad. Musulmonlar qo'rqdilar. Ularning ko'pchiligi o'z uylarida qolishdan qo'rqishdi. Tirik qolish uchun ular yaqin atrofdagi balandlikka ko'chib chiqdilar. Kechiring, ko'proq bera olmayman. Oyjon, men hali ham ochman. Bilaman, bolajonim, bilaman. Dada,
Habashistonga borib malikni topsak qanday bo'lar ekan? U yerga borishga bizga yo'l qo'yishmaydi. Malik bizning ahvolimizdan xabardormi? Unga xabar yuborgan edim. Lekin bu yoqdan xabarim yo'q, Hadi. Malik, bu yerga hozir keta olmaysan. Yana yolg'iz o'zing. Oilam qiynalib turganda men bu yerda qola olmayman. Seni kuni bilan kutib turgan edim, Amar. Rasulullohning ayollari Hadija oz miqdordagi ovqat zaxirasi uchun o'zida bor narsasini sotdi. Ammo u ham ko'p ketmaydi. Bu voqea 3 yil davom etadi deb kim ham o'ylabdi deysan? Yo Rasululloh, siz ancha holdan toydingiz. Bilaman, Islom bizni sabrli bo'lishga chaqiradi. Ammo boshqalarni o'ylab butunlay ovqatlanmay qo'ydingiz. Nima bo'ldi? Muhammadga ayt. Uning gaplarini Quraysh ulug'lariga yetkazaman. Ahvolingiz yaxshi emas-ku? Ahvolim u qadar yomon emas. Salomatligining yomonligidan ta'sifdaman, Abu Talib. Ishonmayman. Men olamdan o'tsam, hukm chiqarishlik huquqi seni qo'lingga o'tadi. Shunda Muhammadni bir yo'qlik qilish ancha osonlashadi. Shunday emasmi? Ha, xuddi shunday. Unda sizlarga aytmoqchi bo'lgan gapim hammangizni xursand qilsa kerak. Hozirgina Muhammad menga bir narsani xabar qildi. Agar uni xabari noto'g'ri bo'lsa, unda uni nima qilsangiz qilavering. Agar u haqiqat bo'lsa, unda unga va barcha musulmonlarga qilayotgan zulmingizni bas qilasiz. Qanaqa xabar ekan u? Musulmonlarga ta'zik o'tkazish haqidagi Ka'baga ilib qo'ygan shartnomangizni bir qurt yeb bitiribdi. Unda faqatgina qudratli Alloh nomi bilan degan so'zlar qolibdi xolos. Malik. Qaytib keldingmi? Oyijon. Rosa vaqtida kelding. Biz uyga qaytyapmiz. Shunday qilib, hayot maromiga tushib ketdi. Juda ham chiroyli. Rahmat Jalila. Malik. Jalila, tezroq men bilan yuring. Rasulullohning ayollari betob ekan. Hadija ya? Yo'q. Bora qol Jalila. Ular olamdan o'tdilar. Ular 25 yil birga umr kechirishdi. U zot Rasulullohning farzandlarining onasi edi. Rasulullohning do'sti, birinchi iymon keltirgan inson. Biz o'sha yilni qayg'u yili deb atadik. Chunki Abu Talib ham olamdan ko'z yumayotgan edilar. Yonimga kel Muhammad. Quraysh ulug'lari o'limimdan oldin mendan bir narsani iltimos qilishdi.
Menga ularni dinlarini o'z holiga qo'yaman deb va'da bera olasanmi? Agar u bizni olihalarimizni ayblashdan tiyilsa, biz ham senga qarshi ish tutmaymiz. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedi: "Men roziman." Eshitdingmi? Hammasi tugadi. Shunda u zot yana dedilar: "Sizlardan esa buni evaziga bir kafolat so'zni eshitishni xohlayman. Agar rozi bo'lsangiz, butun Arabiston va Fors diyori butunlay sizniki bo'ladi. Huzurimda Allohni yagona ekaniga va undan boshqa iloh yo'qligiga shahodat keltiring." Seni menga olib kelishganda sen hali kichkina bola eding. Men o'shandayoq katta bo'lsang, boshqalardan o'ta farqli inson bo'lishingni bilgan edim. Ana shunday ham bo'ldi. And you are. You are. Nihoyat orzu qilgan kunim ham yetib keldi. Endi men sizlarni sardoringizman. Menga desa o'zingni qirol deb aytmaysanmi? Lekin sira yo'limga to'g'onoq bo'la ko'rma. Kelishdik. Endi esa asosiy muammoni hal qilaylik. Musulmonlarmi? Yo'q. Muhammad. Ularni bemalol ibodat qilib, xoli yurishlarga chidab qarab tura olmayman. Tinchlan Abu Jahl. Gap so'z ularga tig'dan-da qattiqroq zarba beradi. Shoirlarimizni nazarda tutyapsanmi? Ular odamlar orasida Muhammadga qarshi turli mishmishlarni tarqatishmoqda. Abu Lahab ham bu ishni boplayapti. Ogoh bo'ling. Meni anavi jiyanimni ko'ryapsizmi? Aytishicha uni qalbiga vahiy nozil bo'lgan emish. U o'zini payg'ambarman demoqda. Aslida esa u bizni ustimizda hukmronlikka erishmoqchi. U jazoga tortilishi kerak. Muhammad biz tutgan yo'lni la'natlagan, olihalarimiz esa bor yo'g'i toshlar deyotganda u nafaqat sizlarni, balki ota-bobolarimizni ham haqoratlamoqda. U bizlarni fosiq va ispaslar deb atamoqda. Bizni behurmat qilishga indamay qarab turaveramizmi? Yo'q. Bu ketishda hozir do'pposlab ketishadi. Endi bizni yonimizga oladigan Abu Talib ham yo'q. Biroq yoqqa bosh olib ham keta olmaymiz. Sen bilolmaysan? Ha. Men ismim Barra. Men o'tgan yili 12 kishi bilan Rasulullohning da'vatlarini tinglagani kelgan edim. Ha, esladim. Yasribda biz hozir islom qoidalariga to'la amal qilib yashayapmiz. Eshitdingmi? Yasribda 12 nafar musulmon bor ekan. Yo'q, ularning soni bir necha yuzga yetgan. Rasululloh Yasribga borishlari kerak. Biz hozir gaplasha olmaymiz. Allohning rasuli sen bilan tunda Al-Aqaba tepaligida uchrashadilar. Yo Rasululloh, iltimos, Yasribga boring. U yerda ayovsiz qon to'kilmoqda. Aka-ukalar bir-birlarini azoblamoqdalar. Siz va sizni da'vatingizgina bu ishlarga nuqta qo'yishi mumkin. Iltimos, boring. Agar borsangiz, sizni himoya qilish va qo'llab-quvvatlashga so'z beramiz. Alloh sizga yo'l ochmoqda, yo Rasululloh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rozi bo'ldilar. Va barchamizga Yasribga ketishga buyruq berdilar. Oyjon, tunda yo'lga chiqishga qo'rqaman. Rasululloh bizni hech kimga sezdirmay shaharni tashlab ketishimizni tayinladilar. Hamma bilan birga ketsak bo'lmaydimi?
Hamma bir vaqtda keta olmaydi. Bu juda xatarli. Vaqt bo'ldi. Barcha musulmonlar ketib qolishibdi. Muhammad esa ortda qolganlarni himoya qilish uchun shu yerda qolibdi. Muhammadni bir yog'lik qilish vaqti keldi. Uni zindonbat qilaylik. Yo'q, uni surgun qilish lozim. Ha, uni sahroni qoq o'rtasiga olib borib tashlab kelish kerak. Makkadan chiqib ketaversin. Axir bizga shu kerak-ku. Yo'q, agar u yasibdi hukmlik o'rnatsa, uni o'ldiringlar. Lekin uni o'ldirgan odam uni qavmi va izdoshlarining dushmaniga aylanadi. Bu ishni kim bajaradi? Bu ishni yolg'iz bir kishi bajaradi deb kim aytdi? Har bir qabiladan bittadan eng qonxo'r yigitlarni tanlab, birgalashib qatl qilinglar. Shunda uni qoni barcha qabilaga tarqab ketadi. Then there can be no revenge. Juda yaxshi fikr. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularning bu mashhum rejalaridan xabardor edilar. Shuning uchun u zot jiyanlari Alidan ularni o'rlarida tunab qolishni so'radilar. Chunki ular bolaga azob yetkazmasliklarini bilar edilar. U uyda ekan, qachon bostirib kiramiz? Biz kirmaymiz. U tongi namoz uchun tashqariga chiqishini kutib turamiz. Shundan keyin esa butun tun davomida Rasululloh Alloh taologa ibodat qildilar. Bu orada qotillar birin-ketin uyquga ketishdi. Payg'ambarimiz Abu Bakrning huzuriga bordilar. Ular birgalikda Makka'dan chiqib ketishdi va yaqin oradagi g'orlarning biriga kirib yashirinishdi. Siz bu yerda Muhammadni kutib o'tiribsizlarmi? U tunda shaharni tark etayotganini o'z ko'zlarim bilan ko'rgan edim. Bo'lishi mumkin emas. Qani? Uni topib kelgan kishiga 100 ta tuya va'da qilaman. Yo'lga tushinglar. Bu yoqqa. Toqqa qarab ketishganga ishonching komilmi? Bunga shubham yo'q. Tez orada 100 ta tuyangiz meniki bo'ladi.
U g'orda mı? Bu yerda hech qanday oyoq izlari yo'q-ku. U ichkarida. U axir ichkariga mana bu o'rgimchak to'rini buzmay kira olmaydi-ku. Mana bu qushlar ham uchib ketmapti, ahmoq. Later that night, before tunda Yasribga yo'lga tushishdan avval Rasululloh shu tepalikdan Makkaga nigoh tashladilar. Ularning butun xotiralari shu shahar bilan bog'liq edi. Bu yerda farzandlari dunyoga kelishdi. Suyukli ayollari olamdan o'tgan edi. Shunda payg'ambarimiz dedilar: "Allohni yaratgan yerlarning eng azizi va uning o'ziga eng yaqini xuddi shu shahar bo'ladi. Agar odamlar meni shunga majbur etishmaganida edi, seni hech qachon tark etmagan bo'lar edim." Bunday sahroda biror jon najot topishi amri mahol. Nahotki bizga yuborilgan xabar xato bo'lib, ularni tutib olishgan bo'lsa, ular qo'lga tushmagan va albatta bu yerga kelishadi. Ana ular, Rasululloh kelyaptilar. Shunda biz ilk bora Allohga hech qanday qo'rquvsiz ibodat qilishga muvaffaq bo'ldik. Kunlarimiz uzun, ertadan kechgacha ish bilan band bo'lganimizga qaramay, juda ham baxtiyor edik. O'zingizni yaxshi tutib, ustozingizga quloq solinglar. Hadib, bora qol. Men shu yerda qolib, dadam va malikka masjid qurishda yordam beraman. Darsdan qaytganingdan keyin, axir Rasululloh ham avval o'qishni o'rganishing kerak deganlar. Assalomu alaykum dadajon. Dada, men sizlar bilan qolib, avval darsga borib kel. Endi masjidga borsam bo'ladimi? Bora qol, hadi. Saxiylik. Saxiylik bilan mukofotladi. Bu farzandlarimizning ustoziga. Yo Rasululloh, qo'lingizdagini menga bering. Axir siz payg'ambarsiz. Siz borib biroz dam oling. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bizga avvalo barcha musulmonlar bir-birlariga aka-uka va opa-singillar. Ular namoz vaqtida yelkama-yelka turuvchi bir jamoa deb o'rgatdilar. Keyinchalik u zot Yasribdagi barcha odamlar millat va dinidan qat'iy nazar tenglikda osoyishta yashasin deb e'lon qildilar. Allohu akbar. U nima qilyapti? U bizni namozga chaqirmoqda. Allohu akbar. Ashhadu an la ilaha illalloh. Ashhadu an la ilaha illalloh. Oyijon, biz butun odamzod orasida eng baxtli insonlarmizmi? Sen nima deb o'ylaysan? Menimcha shunday, chunki Yasrib shahrining nomi Payg'ambar shahri Madina deb o'zgartirildi. Ana bo'ldi.
Müslümanlardan kalgan hamma boylukni yig'ib hisoblab chiqdik. Juda yaxshi. Hammasini Damashqqa ketayotgan karvonga qo'shib, bitta qoldirmay sotib yuboramiz. Endi bularni hammasi bizniki. Ular bizni barcha mol-mulkimizni olib ketishdi. Ularni Damashqda sotib yuborsa, Makkaga savat-savat oltinlar bilan qaytib kelishadi. Ular biz bilan savdo aloqalarini to'xtatib qo'yishadi. Bizda esa yana ocharchilik boshlanadi. Yo Rasululloh, siz shafqatsizlikni qorlashingizni bilaman, lekin shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar. Biz yo'lga tushamiz va karvonni yo'lini to'sib, o'zimizga tegishli mulkni qaytarib olamiz. Muhammad 300 kişi bilan karvonni egallash uchun Madinadan bu yoqqa kelmoqda. Darhol Makkaga yo'l ol. Boyliklarimizni saqlab qolish uchun zudlik bilan bu yerga jangchilarni yuborsin. Biz esa ortga dengiz bo'ylab qaytamiz. Bizning jangchilar tunda yo'lga tushishadi. Sen esa meni o'rdimga jang qilasan. Bunday qilmayman. Meni o'rdimga jang qil, shunda qarzingdan qutulasan. Yo'q deb ko'rchi, shu yerda o'ldirib qolaman. Lekin men bu nima? Nihoyat. Musulmonlar qarorgohga yetib borishiga 2 kunlik yo'l bor. Unga karvon qutulib ketganini, u esa qaytib ketishini yetkaz. Lekin ular musulmonlardan 3 barobar ko'p. Bu yetarli emas. Muhammadga qarshi jangga kamlik qiladi. Makkaga qaytib ketsin. Ilohlarga qasamki, men shuncha yo'lni qaytib ketish uchun bosib kelganim yo'q. Muhammadni o'ldirmagunimcha aslo qaytmayman. Payg'ambarimiz 30 qurollangan soqchi emas, balki butun bir qo'shniga qarshi jang qilishimiz haqida xabar topgach, odamlarni huzuriga to'plab majlis qildilar va bir qarorga kelganlarini ma'lum qildilar. Siz nimani buyursangiz, biz shuni bajaramiz. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: Qalbingiz to'la iymon bilan olg'a yuring, chunki Alloh bizga karvonni yoki dushman ustidan g'alabani va'da qildi. Ular Makka qo'shni bilan Badr degan joyda uchrashdilar. Nayzamni olib kel va meni yonimda yur. Birinchi galda Bilolni topishga yordam ber. Jang an'anaga ko'ra boshlandi. Hamza qilichni qilidan chiqardi va yana 2 yigitni o'zlari bilan chaqirdi. Ubayda, Ali.
Ular xuddi shirdek olishmoqda. Bilal. Umayya. Çekinamız. Ular çekinişmoqda. Abu Lahab. Qaytdingmi? Men qarzimdan qutuldim. Yana bir narsani bilib qo'y. Alloh seni jiyaning tomonida Abu Lahab. Menga yordam ber. Hech kim menga yordam bermayapti. Iltimos. Ispast. Unga ortga qayt deb tayinlagan edim. Yana jang qilishga imkonimiz bo'ladi. Bu tasalli bermaydi. Biz birinchi imkonni qo'ldan boy berdik. Hozir esa ular Alloh ular tarafida deb o'ylashmoqda. Shuni bilib qo'ying. Endi uni mag'lub etish o'ta mushkul ish. U ham oddiy bir odam. Yo'q, sen oddiy odamsan. Unday inson kamdan-kam uchraydi. Allohga qasamki, uni oltinlarini har bir donasini uni o'ziga qarshi sarflaymiz. Biz qurol, aslaha va otlar sotib olamiz. Hali Muhammadga kimni qudratli iloh ekanini ko'rsatib qo'yamiz. Makkada 3000 kishilik qo'shin to'plashibdi. Ular biz tomonga qarab kelishmoqda. Biz bor yo'g'i 700 kishimiz. Suhbatlashib bo'lgach, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Biz dushman qo'shinlarini Uhud tog'ida qarshi olamiz." Biz tayyormiz ya Rasululloh. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Biz ha g'olib bo'lsak, ha mag'lub bo'lsak, o'rningizdan jilmanglar" deb tayinladilar. Bizga to'satdan ortimizdan hujum qilishlariga yo'l qo'ymanglar. Hamza, Hamza şahit bo'ldilar. Makkalik jangchilar chekinishmoqda. Nima qilyapsizlar? Urushinglar, urushinglar. To'xtanglar, ortga qaytinglar. Chekinishimiz kerak, hali emas. Qara. Qayoqqa ketyapsizlar? O'zimiznikilarga yordam bergani. Rasululloh turgan joyingizdan jilmaslikni buyurganlar. To'xtanglar. Olg'a.
Ehtiyat bo'ling. Muhammad oldu. Ya Rasulullah, bizni tark etmang. Payg'ambarimizni o'rab oling. Tepalikka olib chiqinglar. Chekinamiz. Rejalarimiz barbod bo'ldi. Muhammad o'ldimi? U qanday yiqilganini o'z ko'zim bilan ko'rdim. Eshitib qo'ying. Bugun biz Badr jangi uchun qasos oldik. Bizlardan o'lganlar jannatda, sizlardan o'lganlar esa do'zoxdadir. Muhammad o'lganidan keyin endi istaganingizcha ishonavering. Rasulloh tiriklar. Unda gapimni eshitib qo'ysin. Bugun bizdan o'lgan bir kishini hisobiga sizlardan 4tasini o'ldirdik. Muhammad tirikmi? Bu Makka uchun munosib buyuk g'alaba bo'ldi. Qurbonlik marosimingni tez tugatib yonimizga kel Abu Sufyon. Axir sen o'zing bizni bu yerga chaqirding-ku, Muhammad tirik. Shunga nima bo'pti? U Hamza va yana bir qancha kishidan ayrildi. Kela qolsang-chi, biz bilan g'alabani nishonla. Muhammad tirik. Shu ikki so'z jaranglab turganda g'alabani nishonlashga qanday haddingiz sig'moqda? Demak, kelishdik. Bu endilikda faqat Makka va musulmonlar orasidagi nizo bo'lib qolmaydi. Hoziroq barcha qabila boshliqlari butun Arabiston Muhammadga qarshi oyoqqa turishiga ont ichsin. Toki Muhammad tirik degan so'z abadul abad tilga olinmasin. Islomning kuni bitdi. Muhammadni yo'q qilish uchun bor davlatimni berishga tayyorman. O'n ming jangchi. Biz o'zimizdan 2 barobar, hatto 4 barobar ziyoda kishilik qo'shinlarni tormor qilganmiz. Ammo 10 ming ulardan ustun kela olmaymiz. Ular bir nechaga bo'linib, shahrimizga har tarafdan bostirib kelishadi. Siz nima deysiz, yo Allohning rasuli? Ajam o'lkasida biz dushman otliqlari hujumidan qo'rquvga tushganimizda atrofimizda ulkan chuqurlar kavlab qo'yar edik. Bu yordam berar edi. Bu nimasi bo'ldi? Bunaqasini hali Arabistonni hech qayerda ko'rmagan edim. Bir oz kutib turishga maslahat bergan bo'lar edim. Eng tor joyini topib, odamlarni o'sha yerga olib bor. Zudlik bilan. Harakat qilishda davom eting. Lekin, xo'jayin, narigi tomonga o'tishga harakat qilaveringlar. Boshqa tomondan esa yigitlar xandaqni to'ldirishsin. Kundan beri harakatlarimiz bekor ketmoqda. Jangchilarimizni ishtiyoqi so'niyapti. Unda borib ular bilan gaplash. Sen bu ishni qoylatasan-ku, so'zamonligingni ishga solib, ularni yuraklariga o't sol. Buni foydasi yo'q. Ular ham Alloh musulmonlar tarafida ekanligiga ishonishmoqda. Noiloj. Prepare.
Onda hammani so'nggi va qahshatqich zarba berishga tayyorlagin. Barchamiz erta tongda har tarafdan ularga hujum qilamiz. Allohning irodasi bilan ularni xandaqni to'ldirayotgan askarlar kam qoldi. Biz ham ularga shaharga kirishlariga yo'l qo'ymaymiz. Ammo shunga qaramay, ular bu yerga kirib kelsa, biz bu toshlarni ularga derazadan otishimiz kerakmi? Ojaha, men qo'rqayapman. Aslo qo'rqmagin. Agar biz o'lsak ham jannatda birga bo'lamiz. Ketganimizdan keyin eshikni tambalab olinglar. Mana endi o'z qudratingni namoyish etish vaqti keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham ibodat qildilar. Qur'onni nozil etgan Robbim, duolarimni ijobatsiz qoldirma. Muhammadni qanday kuch quvvatlayotgan bo'lsa ham, uni mag'lub et. Dushmanlarimizni quvg'in qilgin va musulmonlarga sen hammadan qudratli ekanligini ko'rsatib qo'y. Ularni quvg'in bo'lib turgan yerlarda zilzila qilgin. Arabiston jangchilari hech kim turgan joydan jilmasin. Bu hozir o'tib ketadi. Jilmanglar. Makkaga qaytamiz. Alloh bizni o'z panohida asradi. Kunlarning birida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga qarab shunday dedilar. Shunda men Ka'baga kirgan emishman. Uni kaliti meni qo'limda ekan. Biz Makkani haj qilishimiz va muqaddas Ka'bada ibodat qilishimiz kerak. U bu yoqqa kelayotgan ekanmi? Qurolsiz-a? Biz ibodat uchun kelayotgan hojilarga indamasligimizni u juda yaxshi biladi. Yo'qsa butun Arabiston bizga qarshi chiqadi. La'nat bo'lsin. Boshqa ilojimiz yo'q. Kelaversin. Nima?
uni Makkaga haj qilishga ruxsat berib, sharmanda bo'laylikmi? Hammasi tugadi. Uni oldiga Suhaylni yuboraman. U meni nomimdan elchi bo'ladi. Musulmonlar Makkaga bir qadam ham tashlashmaydi. Biz sulhni taklif qilamiz. Tinchlik shartnomasi. Biz 10 yil davomida sizlarni odamlaringizga qarshilik ko'rsatmaslikka va sizlar ham shu narsaga rozi bo'lishingizga ahlashamiz. Keyin Makkaga kirib ibodat qilishimizga ham ruxsatmi? Bo'lmasam-chi? Faqat keyingi yildan boshlab. Makkaga kira olmay qaytib keldingizmi? U yerga keyingi yil boramiz. Undan keyin 10 yil davomida har yili boramiz. Har yili 3 kun. Nahotki 10 yil davomida tinchlik hukm sursa. 10 yil? Ha, shu 10 yil davomida islom ta'limoti ancha joylarga tarqab ketadi. Amr, Madinaga nega ketyapsan? Muhammad bilan uchrashgani. Nega? Nima uchun? Islomni qabul qilish uchun. Uni o'ldirgani ketyapsanmi deb o'ylabman. Uni himoya qilyapsanmi? Qachongacha uni inkor eta olamiz? Axir u Allohning haqiqiy elchisi-ku. Men Allohdan o'zga ma'bud yo'qligiga va Muhammad uni payg'ambar ekaniga guvohlik beraman. Men ham Allohdan o'zga ma'bud yo'qligiga va siz Muhammad uni elchisi ekaningizga guvohlik beraman. الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد Bir necha musulmonlarni o'ldirib ketishibdi. Ular ahdlarini buzishdi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday qarorga keldilar. Makkaga qaytishlik vaqtimiz keldi. Ha, yo Rasululloh. Biz tayyormiz. Makkaga ketamiz. Endi ular 10 ming kishilik qo'shin va bizni eng buyuk jangchimiz boshchiligida bu yerga kelishmoqda. To'xta, joyingdan jilma. Men Muhammad bilan gaplashgani keldim. Qo'llaringni ko'rsat. Bas qilinglar. Bunaqa vaqtda unga shikast yetkazadigan ahmoq emasman. Ilgari hech narsa senga xalaqit bermasdi. Men yaxshi niyat bilan keldim. Yigitlarni aybga buyurmaysan. Ular xavotirlanganlardan shunday qilishmoqda. Bizni kechir.
biz adolatsiz va shafqatsiz bo'ldik. O'g'rilik, odamlarni azoblash va o'ldirish kasbimizga aylangan edi. Biz senga boshqa hech ham qarshilik qilmaymiz. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "Hech kimdan o'ch olinmaydi va o'ldirilmaydi. Makka butunligicha islom dinini markaziga aylanadi. Bunga ishonchim komil. Men ham Allohdan o'zga iloh yo'qligiga va siz Muhammad uni elchisi ekanligingizga guvohlik beraman." And that you, Muhammad, are his prophet. Endi men shaharni kelishingizga hozirlay. Shuncha urushlarimga qaramay, hamon Muhammad tirik degan gapni aytayotganimdan bahoyat xursandman. Ilgari shahar ulug'lari endilikda oddiy islomiy libos kiyib olishibdi. Shunday bo'la qolsin. Do'stim, endi senin tanang ham ruhing ham ozod. Allohu akbar. Allohu akbar. Alloh. Nihoyat uyimizga ham qaytdik. Thanks to God. O'sha kungi hayajonimni hech qachon unuta olmayman. U kun til bilan izohlab bo'lmas darajada shod edik. Ammo bir necha yildan so'ng, bir necha kunlik betoblikdan keyin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olamdan o'tdilar. Ularning yoshlari 63 ta edi. U zot butun umrlarini oddiy, kamtarin va beva bechoralarga yordam berish bilan o'tkazdilar. Qaniydi, u zot bilan men ham uchrashganimda. Ha, ammo Alloh taolo abadiy. Endi qayoqqa bormoqchisiz? Bilmadim. Men bilaman, balki Makkada qolib yashab mehnat qilarsiz. Qanday hunaringiz bor? Buni go'zalligini qaranglar. Menda ham xuddi siznikidek to'qish uskunam bor edi. Ammo uni yo'qotib qo'ydim. Hamma narsamni yo'qotdim. Agar biroz jun bo'lganda bizni uskunamizda bemalol ish qilsalar bo'larkan. Ha, to'g'ri aytasan. Amaki, mana boshuni junini oling. Yo'q qizim, ola olmayman. Olavering, endi u sizga. Yuring, qo'zichoqni qo'y bozoriga olib boramiz.